insulinimni yo'qot bering, insulinimni yo'q bering deb ko'pchilik yozishadi. Men sizga agar insuliningizni yo'qot bersam, sizda qandli diabetni birinchi turi rivojlanadi. Hamma narsani me'yori yaxshi degandek, gormonlarni ham me'yori sizga hech qanaqa zarar keltirmaydi, chunki ular sizning organizmingizda ishlab chiqarilishi bekordan bekorga yaratilmagan. Hammasini o'zining vazifasi bor. Agar insulinni pasayib yo'q bo'lib ketishi sizda qandli diabetni birinchi turini keltirib chiqarsa, uni oshib ketishi sizda insulin resistentlikni, semizlikni, keyinchalik qandli diabetni ikkinchi turini keltirib chiqaradi. Hozirgi kunda ko'pchilik kortizoldan ham qo'rqishadi-da. Kortizol bu yomon gormon hisoblanmaydi. Uni ham normasi bor. U sizning organizmingiz uchun juda ham kerak, muhim. Faqat uni me'yori bor. Hamma gormonning me'yori bor. Qalqosmon bez gormonlarini ham, hattoki o'sha siz biladigan kalsiy deylik. Kalsiyni ham hamma ichaveradi o'z boshimchalik bilan, suyagim og'riyapti, kalsiy ichmayapti. Hattoki uni oshib ketishi ham patologiya bo'ladi. Uni qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi degan narsa organizmga tegishli emas. U narsa boshqa narsalarga tegishli, lekin organizmda hamma narsa me'yorida bo'lsin degan qonun to'g'ri ishlaydi.